Shanghay hamkorlik tashkilotining o'z oldiga qo'ygan vazifalari barqaror taraqqiyot va farovon istiqbol uchun hamkorlikda faoliyat yuritishdan iborat. Bu jarayonda investitsiyaviy munosabatlar ham muhim o'rin tutadi. Sammit arafasida poytaxtimizda bo'lib o'tgan Shanghay hamkorlik tashkiloti banklararo birlashma kengashining 12-chi majlisida ham moliyaviy doiralar vakillarining bu yo'nalishdagi ishtirokini yanada faollashtirish haqida fikr almashildi. Eslatib o'tish joiz, Shanghay hamkorlik tashkiloti banklararo birlashmasi kengashi tashkilot maydonidagi qo'shma loyihalarni moliyaviy ta'minlash masalalarini kompleks hal qilish maqsadida tuzilgan edi. Soha mutaxassislarining fikriga ko'ra, o'tgan davr mobaynida mazkur tuzilma samarali va manfaatli hamkorlik uchun keng imkoniyatlar maydoniga aylandi. Shanghay hamkorlik tashkiloti banklararo birlashmasi kengashining 12-chi yig'ilishi kun tartibidan ham bir qator muhim masalalar o'rin oldi. Birlashmaga a'zo banklarning investitsiyaviy hamkorligi, kuzatuvchi davlatlar va muloqot bo'yicha sheriklarining o'zaro munosabatlarini yanada kengaytirish va boshqa muhim yo'nalishlar shular jumlasidandir. Shuningdek, tadbirda birlashmaning 15 yillik faoliyati natijalari haqida atroflicha so'z yuritildi. Yig'ilish doirasida Shanghay hamkorlik tashkiloti banklararo birlashmasi kengashiga O'zbekiston tashqi iqtisodiy faoliyat milliy banki raisligida amalga oshirilgan ishlar sarhisob qilindi. Shuningdek, muloqotda kengash a'zolari va moliya muassasalari vakillari yaqin istiqbolda birlashma faoliyatini kengaytirish va rivojlantirish strategiyasini ishlab chiqish bo'yicha amaliy taklif va mulohazalarini bildirishdi. Dunyoda murakkab moliyaviy vaziyat kuzatilishiga qaramasdan, Shanghay hamkorlik tashkiloti mintaqasi iqtisodiy o'sish bo'yicha katta salohiyatga ega. Bu ayniqsa sanoatni rivojlantirish, so'nggi innovatsiyalarni ishlab chiqarishga joriy qilish, umumiy sarmoyaviy loyihalarni rag'batlantirish va kreditlar bilan ta'minlashda yaqqol kuzatilmoqda. Ushbu muvaffaqiyatlarning barchasi o'zaro hamkorlikdagi faoliyat samarasi deb ishonch bilan aytish mumkin. Biz bundan keyin ham munosabatlarimizni mustahkamlash, bank tizimidagi moliyaviy mexanizmlarini takomillashtirishimiz, maqsadli moliyalashtirish orqali ipak yo'li jamg'armasini rivojlantirishimiz lozim deb hisoblayman. Ayni jarayonda tajriba almashish va biznes g'oyalarimizni ro'yobga chiqarish, malakali kadrlarni tayyorlash yo'nalishida yaqin hamkorlik yuritishimiz ham muhim ahamiyatga ega. Bundan tashqari tomonlar hamkorlikni yanada faollashtirish zaruratiga urg'u bergan holda Shanghay hamkorlik tashkiloti banklararo birlashmasi kengashini 2017-2021 yillarda rivojlantirishga qaratilgan masalalar yuzasidan aniq vazifalarini belgilab olishdi. Shanghay hamkorlik tashkiloti davlatlari banklari vakillari keyingi yillarda kuzatuvchi davlatlar va muloqot bo'yicha sheriklarning moliyaviy institutlar bilan munosabatlari jadal rivojlanayotganini qayd etishdi. Kengash yig'ilishi natijalariga ko'ra yakuniy hujjatlar, shuningdek, Mo'g'uliston taraqqiyot bankiga Shanghay hamkorlik tashkiloti banklararo boshqarmasi kengashiga sherik bank maqomini berish to'g'risidagi qaror imzolandi.